Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizdan Malibu'lardan boshlab oldik. Hammaga assalomu alaykum. Oppoq rangida. Bu beli jemchukmi, oq rangmi? Beli jemchuk rangida 2015 yil Chief Studio deyildilar. Stiklopa jomliklari birinchi paysadan mashina 86 ming kilometr yo'l bosgan ekan. Mexanika korobka, abagrev sidenkalari mashinani motor qismlarini ochib qo'ysak balonlari mexki balonlar, yangi balonlarda, uzun zavodskoy diskalarda mashina. Mana ichki holatlari. Arqasini ko'rsak, beli jemchuk rangda. Nimali bu? Zapaska balonlari joyida turibdi. Hali yangi gullari bilan birga demokrat kulichlari ichida. Metan gaz balon, tayyor 4-chi pakalangi. Birinchi paysada mali bu. Motor qismlarini ko'rsak, ayki kraskasi qanday buni? Fon sradnoy kraskasi, 4-chi pakalangi metan. Aytib o'tganimdek. Yaxshi holatda. Izigar pultlar o'rnatilgan mashinaga ana. Pultlar izigar. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 13 ming. Kam bor. Variant barter. Variant oldindan qanchasini berishadi? Barterga bo'ladi, avtokreditga? Avtokreditga ham kelsa bo'ladi. Avtokreditga ham boshlang'ich narxini 30% to'lab, qolganini yil davomida 23% bank bilan yo'g'i hal bo'ladigan ish bo'ladi. Ko'ringlar, ana. Malibu avtomobili. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu avtomobili. Chameleon 2012 yil ishlab chiqarilgan avtomobil, 3-chi poyezdi avtomat korobkasidan, ana ichki holati. 21 ming kilometr probegini ko'rsatib o'tiribdi, sidenkalarini ozgina yorilib ketgan ekan. Pamet sidenyalari, tektronikalari ishlaydi, avtomat. Oldin qismlarini ochib qo'yamiz. Nexon balonlarda uzun zavodskoy diskalari. Qasiga kelsak mashinani zapaska balonlari joyida turibdi. Malibu so'ragan obunachilarimizga ana Malibu. Motor qismlari. Ay, kamchilik yo'q motorda. Kraskasi qanday aka? Kraskasi toza. Narxini qancha? Shumka polnisi bo'lgan, amortizator 4 ta yangi qo'yilgan, amerikanka. Narxini qancha deb bilsak? 15. 15.5. Kam bor. 15.5 so'rayaptilar, kam bor deylar. Variant barter bormi aka? Kelishsa bo'ladi, ana ko'ringlar. Malibu. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu avtomobili Stanley rangida 2012 yil ishlab chiqarilgan ekan, avtomat korobka, ana ichki holatlari mashinani. Poliglar tashalgan, metaforlari ishlab turibdi. Avtomat zinkalari o'zgina yorilishni boshlabdi. Video registratorlari bor. Motor qismini ochamiz. Aka, probeg qancha buni? Burza 10 ming kilometr yo'l bosgan ekan. Nimagadir 2-chi paysan diskalarini o'rnatib qo'ygan ekanlar. Mashinaga stoblar. Orqa qismi tayyor metan gaz baloni bor ekan.
Zapıskı balonları demokrat kuruşlar cüyde turptu. Hoşun anı. Açık istoblu ornatılgen hoşun ege. Kraskası kanı ya ki? Kırdı. Arka bagajda pitnası var. Udar bagaj mı yok ki? Udar mı? Ha, jerdami? Ha, jerda pitnosi bor ekan. Kinkarnizgami? Kinkarnizda pitnosi bor debdilar. Shu karni sepilgan deylar. To'rtinchi pokoleniya metanda. Aka motorlarda kamchilik yo'qmi? Yo'q. Машина ўзида. Бўлди. Нархини қанча деяпсиз-ки? 14 кам бор келишса бўлади-а? Вариант бартерга бўладими, ака? Вариант йўқ. Нақд пул. Нақд пулга сўрайаптилар, ана кўринглар. Malibu. Malibu автомобилдан сўраган бу нарсаларимиз оппоқ рангидан Malibu'ni кўрсатиш бошлаймиз. Nexon balonlar, balonları kesek, diskalar. Uzun zavaskoy diskalarda 2013-15 yılı işler çıkarılgen de yoktular. İçki kolatı, siklopajomniklere 65 bin kilometre probegini korsatı oturttu. Rul koja kılınca, eka koja. Avtomat. Motor kısmlarını açıp koysek. Tiptronikaları, pamet sidenya. İşler durdu. Malibu sorgan bu narsalarimiz bor edi, ani ko'ringlar. Maqul bo'lsa, metan gaz balon o'rnatilgan nima mashinaga, o'zi ko'ramiz. Zapaska balonlar joyida turibdi. Belli jemchuk rangiga. Metan 4-chi pokoleniya o'rnatilgan ekan mashinaga. Aki kraskasi qanday buni? Top-toza. Probeglarga ham to'g'ri javob berasizmi? Bo'ldi. Probeglari ham toza deyaptilar, kraskasini ham toza deydilar. Narxini qancha deyapsizlarki? 16 000. Kam bormi? Ha, 16 000 so'rayaptilar, kam bor kelishsa bo'ladi deydilar. Bartirgan bola ekan, orqasiga tonirovka, razrishenialari ham bor ekan mashinani. Ko'ringlar. Malibu. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga qo'qqora rangdagi Captiva avtomobili 2017 yil ishlab chiqarilgan ekan, 41 ming kilometr probegini aytib o'tdilar. Ana ichki holatlari mashinani. Captiva 4 avtomobili. Zenkalarini holati yaxshi holatda, luklari tayyorgina, tonirovkalari razrashenyasi bor ekan mashinani. Arka kısımlarını yani hoş görsünsek. Balonları kumku balonladı. Kışkolatdaki 245-60 18 razmerdeki mekki balonlu. Kaptı bu. Kopkora rengi de. Sonra geldiğe. Motor kısımlarını görsek. Motor 2.4 litredeki motor. Ekonomisli variantı da. Açkıları. Captiva 4.
Aka, bunun narxini qancha deyapsiz? 25 deyapmiz, kelishamiz. 25 deb so'rayapsiz, kelishsa bo'ladi. Kraskasidan qanday aka? 1 gram kraskasi bor. 1 gram kraskasi. Bamperlarga chiqaradi. Moshcha keramik qilingan. Keramika qilingan-a? Chotka, bitta shunaylardan tekshirsangiz agar shishada 100 ni kerasiz. Bo'ldi. Motorxonasini ham ko'rdingizmi? Ko'rdim, ko'rdim aka. Ballonlari yangi. Ballonlari o'zdonasi 100 dollar. Yaqinda qirol yurmagan. Qumqol ballon ekan, yangi yana. Bu avtokreditga ham bo'ladimi aka? Bo'ladi avtokredit. Avtokreditga qancha yilligi bo'ladi? Qancha boshlang'ich narxi? Boshlang'ich to'lov 30% bo'ladi. Agar oylik shaklar bo'lsa, agar oylik shaklim yo'q desalarga 40% beradilar oldindan. Ha. Ham bironta dokument kerak emas, bitta pasport bilan bo'ladi. 3 yillik, 4 yillik, 5 yillik, 5 yillikgacha chiqadi. 5 yillikgacha. Boshlang'ich narxi primerni qancha bo'ladi aka? Xo'sh, bu 25 bo'lsa, agar 30% 8000-9000 bilan chiqadi. 8000-9000 bilan? Ha, ana 9000 bo'lsa agar bemalol bo'ladi. Grubiy qilib aytsalar, ana yana ko'ringlar. Barterlar ham bor, boshqa mashinalar bo'lsa agar kelishib barter qilsa bo'ladi. Captiva 4. Captiva avtomobilidan so'raganlarga, zemchuk rangdagi Captiva avtomobili 2012 dizmaki. 12 Captiva 2 ni 4 qilingan, ha? Captiva 2 ni 4 qilingan, eshiklari bonus shum izolyatsiya bo'lgan ekan mashina. Tayyorgina. Siklopodjamniklari, rul o'rnatilgan, rычаглар. Jenkalarining holati yaxshi holatda. Nima qilib beradi? Oldin qismini ochamiz. Nexon bog'lanadi. Disklar Captiva 4 ni qilingan. Qatorlari mashinani. Zapas qabonlari, demokrat kulchilar turibdi. Serda ozgina qirilgan jachasi bor ekan. Aki kraskasi qanday buni? Osha qirilgani bor, boshqa joyi toza, ha? Tort qilingan, mana berga o'zida toshtekan joyi bor. Qancha yer ekan baka? 96 000 km yo'l bosgan mashina. 3 litrdagi avion motor. Propan gaz bor. Propanda tabletka. Qaysi deyapsizki? 16 so'rayapsiz, kam bor, variant barter. Barter yo'q, naqd pulga. Naqd pulga. Naqd pulga 16 so'rayaptilar, ana kelishtirib beraykanlar. Captiva. Arlando avtomobilidan kommentariyaga qoldirgan akalarimiz bor edi, Arlando chiqaring deganlarga. Oppoq rangdagi Arlando avtomobili 2016 yil ishlab chiqarilgan ekan mashina. Mexanika 2-chi pozitsiyadan, lyuk ko'p bor. Lik. Mana ichki holatlari mashinani. Aka probeglari qancha buni? Probegi? 80 000 km yo'l bosgan ekan mashina. Qumqop solis balonlar o'rnatilgan. Balonlarning holati his holatda. Anchagina xizmat qilib beradi. Uchinchi qatorlar tushirib qo'yilgan. Holatlar mashinani. Gaz o'rnatilmagan. Aka motor qismini ochib yuboring. Tochib uchgan jichalar bor ekan mayda-mayda. 1.8 litrdagi motor avion. Kondisionerlari mashinani.
Narxini qancha dedingizaki? 12700. Kami bor. Variant avtokredit. Ha. Hamma narsa bo'ladi. Variantga oldindan qanchasini berish kerak ekan? 7000 dollar bo'lsa, variantga berib yuboraman deyaptilar. Ana ko'ringlar. Arlanda avtomobili.